Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, bugungi установка miz Cho'nazayda bo'ldi. Yurib baho beraverasizlar. Qo'shko'pir, Cho'nazay. Fayda qismlar bo'ldi. Eshiklarimiz sifatli. Demak, so'ra kilit bo'ldi. 5 kilit. Akalar alikamon bo'ldi. Demak, allaqachon ochib beklanadi. Kim ishini sifatli eshiklar kerak bo'lsa, murojaat qilaversa, telefon raqamlarini qo'yamiz. Har doim xizmatlaringizdamiz. Lisamiz ham bu ham ikkilik qalin. 108lik profillarimiz ekran lisens bo'ldi, lis bo'ldi, arkası просто lis bo'ldi. Germetik solib, dorilarni uyib berdik. Yurib baho beraverasizlar. Xudo xohlasa, yana ichan eshiklarni ham qurib berdik. Bundan bir yil burun eshigimizni qurib berdik. Keyin bizlarga yana murojaat qildilar. Telefon urib, ishini eshiklarni so'rab, kelib o'tib beringlar, kelib taxlab berdik. Bu eshiklarimizni kelsak, 8lik materialdan bo'ldi. Hozir qator qo'yibmiz. Sifatini garantiya. 8lik materialdan bo'ldi. Xudo xohlasa, shunday eshiklar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz har doim. Dastlabki hisobga ichida eshik. Ustani ichi ko'nglingizni yoqdimi eshiklar? Va, Ko'ngildagidan bo'ldimi axir? ajoyib. Yani har doim murojaat qilaverasizlar. Bo'ladi. Telefon.